Tebriklarimiz keldi. Assalomu alaykum. Sal raso boqilgan ekan. Xudo xohlasa bitta cho'miltirib, tozalab. Lekin sal maydaroq ekan, xo'rozlari bor. Xo'roz, kumush xo'roz. Nailoj endi o'zi yo'q, ko'zi yo'q. Xudo xohlasa erta bir yaxshiroq syomka qilib, cho'miltirib, qanotlarni kestirib, cho'k qilib qo'yamiz. 3 ta sariq rangi bor ekan. Niyat qilib yurdik, sariqdan olib kelishni mana nasib shu kunga nasib qilgan ekan, sal rasvo ekan. Bular hozir bir cho'miltiramiz. O'zimizdagilarni ajratganmiz ham, mayda katta qilib bularni ham ajratamiz. Mana bular apshim og'ir ahvolda desam bo'ladi. Mayda chuyda. O'zimiznikini ham olib chiqib bir video qilib sizlarga ulashamiz.